Assalomu alaykum aziz motohavaskorlar, siz bilan Baykal Endus va Kamina Hayot Hidoyatov va sizga yangi mototsikllarimizni demonstratsiya qilmoqchi edik. Ya'ni Judge motohavaskorlar uchun pit bike'larimiz keldi. Buni mana elektrichki versiyasi ham mavjud, hamda mana benzinlik ikki xil modelimiz bor. 708 dB va 709 modelimiz va 114 Y model elektrichki varianti. Bular dvux takni dvigatel bilan jihozlangan. 50 kubalik bu esa elektro dvigatel bilan jihozlangan. Hozir ana endi buni qarab chiqamiz batafsil. Ko'rayotganingizdek plastiklar juda yaxshi ishlangan, xuddi katta mototsikldagi mana sinmaydigan balonlari hammasi rezinovi, kamerali balonlar, podshipniklari prom podshipnikda turibdi diskalari ko'rayotganingizdek. Oldin mana diskovi tormozi, hamda orqasi ham diskovi tormoz. Ko'rayotganingizdek velosipedlarni tormozlash sistemasiga o'xshash, menimcha velosipedlarni tormozlash sistemasini ham o'rnatsa bo'ladi bunga. Так, bu yoqda mana ko'rishimiz mumkin tumblari bor. Buni yoqish uchun ko'tariladi predoxranitelni naqa va yoqiladi. Mana ko'rayotganimizdek qo'shildi mana motorimiz bu yoqdan. Uch xil polajeniyasi mavjud. Bu yana sekin yuradigan, standartni va maksimal tezlikda yuradigan rejimlari mavjud. Ya'ni bolalarni o'rgatishga sekindan boshlab maksimal tezlikka chiqarsa bo'ladi. Mana ko'rayotganingizdek bu privod motor sentralni kompanovki va через цеп orqali orqa g'ildirakka olib beradi. Mana цепini ham ko'rishimiz mumkin. Mototsikl oldin orqa podveska bilan jihozlangan. Hozir buni ishlashini ham ko'rsatamiz. Birinchi ana oldinni ko'rsatamiz. Mana xuddi shunda mana orqasida amortizator mavjud. Ko'rayotganingizdek velosipedni amortizatorlariga o'xshab ketadi. Ko'p joylari velosipedni zamina ham bu yoqda bizda zaryadka uchun port ko'rayotganingizdek va hozir ana demonstratsiya qilib o'tamiz tezligini. Hozir eng sekiniga qo'yilgan. Ko'rayotganingizdek kuchi ancha baquvvat, kuchash momenti bor, lekin tezlik past bo'ladi. Endi средний rejimga o'tkazamiz. Bu средний rejimimiz. Ana endi maksimal rejimga o'tkazamiz. Ko'rayotganingizdek juda kuchli tezlikni aylantiradi. Mana ko'rayotganingizdek juda kuchli narsa. Katta tezlikda yoshi kattaroq bolalarga ham juda qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Hozircha bu model bo'yicha bo'lgan tezkor ma'lumotlar shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, azizlar, salomat bo'ling.